bugun 23. oktyabr ertalabdan yaxshi yangiliklar aytishdi instagram kanalimiz yana ish faoliyatiga qaytdi va 15 kundan beri ish faoliyatida emas edi bu biz uchun yaxshilikka ham bo'ldi boshqa narsalarni o'ylashga ham vaqtimiz bo'ldi boshqa loyihalarni va uy uz rieltorlik xizmatlari markazida reklama bo'limini yani ham ochishga qaror qildik bu reklama bo'limi qanaqa bo'ladi biza o'zimizni saytimizda 200 dan ortiq maklerlarni yig'dik shu 15 kun ichida sizni reklamangiz endi biza orqali ikki yuzdan ortiq maklerlarga praмой yetib boradi sizni nomeringiz sizni lokatsiyangiz bilan bu hozir yigirma uchinchi yigirma to'rtinchi yigirma beshinchi chislalarda tekin bo'ladi ulgurib qoling ha aytgancha pastda raqamlar qoldiramiz telegram orqali yoki qo'ng'iroq orqali aloqaga chiqishinglar mumkin telegram orqali hamma informatsiyaani tashliysizlar uh, hozircha ikki yuz bu son oshib boradi qo'liga e'loninglar yetib borishini ta'minlab beramiz bu faqat uch kun bo'ladi aytganimizdaki va bir marta bo'ladi